Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilar. Bugun Toshkent shahri Yunusobod tumani Zenitda joylashgan ajoyib 6 sotli uchastkani ko'rsatamiz. Uyimizning darvozasi bu avtomatik tarzda ochiladi do'stlar. Kirish eshigimiz, kalitka eshigimiz bor. Mustahkam temirdan qilingan. Oyoq osti to'liq burchakka qilingan va mana kirishimiz ko'ryapsizlar. Nima deyardi buni? Super uskuna yana Valana deyiladi o'zbekchasiga, menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Darvozaxonaga bemalol 2 ta avtomashina sig'adi. Uyimizni kirganimizda chap tarafimizda tashqaridagi, ya'ni hojatxona va yuvinish xonamiz bor. Bu yerda puxta o'ylangan proyektdan qilingani uchun o'zingizlar e'tibor beringlar. Mana bu yerdagi birinchi sanuzilimiz. Mana ko'rsata olasiz sanuzilni. Va ochiq ya'ni tapchan ostidagi yozgi oshxonamiz. To'g'ri gapirdim. Ochiq naves ostidagi bo'ladimi? Tapchan ostidagi deyapman, xato bo'ldi. Xo'p, qozon o'choq, barbekyu zona, yana qozon o'choq, albatta non yopish uchun ham tandirlar ham qilib qo'yilgan. Hovlimizning chekasida chap burchagida bog'imizga chiqish uchun eshigimiz bor. Mana bog'imiz bu kadastrda yo'q, lekin soliqlar to'lanadi. Ya'ni qo'shimcha hudud. Eshiklar juda ham mustahkam eshiklar qo'yilgan. Har bir uyimizning har bir detaliga e'tibor beramiz. Mana bu eshik orqali biz uyning ichiga kirsak bo'ladi va pastki qavat, ya'ni sokolning etajiga tushib ketish imkoniyatimiz bor. Uyning tashqi fasadi travertin bo'yoq bilan bo'yalgan. Osti, ya'ni sokolning qismlari polnisi granit toshi bilan ishlov berilgan. Kirish asosiy eshigimiz va bu yerda kirish prixoshkamiz. Ushbu zonamiz oyoq osti to'pli pol qilingan. İkita tarafta garderobni shkaflarimiz bor, ya'ni qo'shimcha foydalanish uchun qilingan. Uning asosiy kirish eshigiga, ya'ni ikkita qanotli eshik ko'ryapsiz, mana NDF eshigi juda ham, ya'ni bahaybat kattagina eshik qo'yilgan. Do'stlar, mana biz xonadonga kirib keldik. Bu kirish asosiy eshigimiz. Kirganimiz o'ng qo'lda kuxna bo'ladi. Chap tarafimizda mali zal. Aynan kamera orqasida to'g'rida bu asosiy zalimiz bo'ladi. Bu tarafta esa yonidagi xona bu spalniyani, birinchi qavatdagi spalniyimiz. Hozir oshxonadan o'tganimizdagi общий санузел, общий санузел. Keling, bir boshdan ko'rsatib boramiz endi. Mana mali zalimiz, bu yerda zalimiz 3 ta derazalari bilan qilingan, ya'ni yorug'lik juda ham yetarli. Bu yerda uyimizda ishlatilgan aboylar italyanskiy, germanskiy va rossiyskiy aboylar ishlatilgan, qandillar xitoydiki. Barcha proyekt, ya'ni oilaviy o'zlari kelishgan holatda birgalikda dizayn qilishga hammasi o'zlari uchun qilingan. Uyning narxi juda ham arzon. Videoni davomida ko'rsalaring, men o'rtaroqda aytaman. Uyning poli target qilingan. Eshiklarimiz eng sifatli NDF eshiklardan iborat. Demak, kuxnani oxirida ko'rsatamiz, videoni oxirida ko'ringlar. Bu yerda sanuzilimiz bor, общий sanuzil. Yana bir yangilik, ya'ni xonadondagi barcha mebel texnikalar qoladi, o'zlari kerakli ba'zi bir narsalarni olib chiqib ketishadi. Tayyor shundoqqina kirib yashaysiz, narxi juda ham arzon. Jacuzzi ko'rinishdagi vannamiz, stiralka va ajoyib unvonliklar qo'yib qo'yilgan. Mana ko'ryapsizlar. Yosh bolalarga alohida, yana kattalarga alohida qilib qo'yilgan. Hammasi proyekt juda ham mukammal o'ylangan. Bu yerda ham qo'shimcha, ya'ni unvonlik qo'yilgan. Juda ham nima deydi? O'ylangan. Mana bu kattagina zalimiz, birinchi qavatdagi asosiy zal. Zaldagi mebellar ham qoladi.
Kondisionerlar qo'yib qo'yilgan, pardalar hammasi bor. Oyoq ostida gilamlarimiz Samarqand shahrida ishlatilgan, ishlab chiqarilgan gilamlar ekan. Mebellar ham hammasi yong'oq daraxtidan tayyorlangan, ya'ni materialdan tayyorlangan. Stol stullarimiz qo'yilgan. Mana hovlidan yani qo'shimcha eşiğimiz de var. Aynen uydu içi kısa bo'ladi. Bu birinci kavatta birinci spalni. Uzun san uzunlik ega. Ma patologlarımız balandigi 320'ni tashkil etadi dostlar. Xonalarimiz juda ham yorug', mana e'tibor beringlar, biz hozir pardalar yopiq holatda ko'ryapmiz. Bu yerda dush ko'rinishda qilingan dush va kabina mana ko'ryapsizlar. Va nima debora unitazi o'rnatilgan ekan. To'g'ri o'qigan bo'lsam. Past qavat ko'rsatamiz, keyin tepa yuqori qavatga chiqib ketamiz. Zinalarda eniga 120 ni tashkil etadi. Bemalol mebel texnika olib kirishga udobni qilingan. Tushganimizda o'ng tarafimizda bu detskiy plashatka. Ha, bu joyda xolodniy komnatamiz bor. Mana bu joyda xolodniy komnatamiz. Mana shu xolodniy komnatamiz. Mana bu joyi esa kinoteatr. LED panel chiroqlar o'rnatib qo'yilgan. 100% to'pli pol, lekin to'pli pol yoqilmagan bo'lsa-da, juda ham ilg'iligi yaxshi. Fortishkalar qo'yib ketilgan. Qo'shimcha pomeshcheniya. Bilyardniy zona, ya'ni bu komnata для отдыха deydimi? Buni ortida esa mana qay ekanda nima deydi? Sekretni. Buni ortida katolli xonamiz. Bu общий qishda ishlatiladigan katol bo'lsa, nargilisi issiq suvga javob beradigan katolimiz. Hammasi italyanskiy texnikalar qo'yilgan, ya'ni dukkontini katolga qo'yilgan. Buni bahorga chiqib bemalol o'chirib qo'yasiz, ya'ni aynan qishda kelib ishlatiladi. Qolgan vaqti nargi katolimiz ishlaydi. Endi biz ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu yerda qo'shimcha yorug'lik tushish uchun derazalar o'rnatib qo'yilgan. Hamma fortishkalar ochiladi. Chiqqanimizda da hovlimiz bor, ya'ni koridorimiz. Biz mana ikkinchi qavatga ko'tarildik. Chiqqanimizda o'ng qo'lda birinchi xonamiz kabinet bo'ladi. Kabinetimiz juda ham yorug' qilingan. İkide deriz ramı, kondisyoner, patologda lüstra. Devorlarımız italyansk aboylar, pollarımız en sifatli target mahsulatı qilingan. Eşiklerimiz antika, judayam chiroyli NDF eşikler ve acayip ruçkalar ko'rsangiz bo'ladi. Uyning narxiga qiziqqanlar bor, narxini o'rtarog'ida aytmoqchi edim. Ushbu joyda manzilni qaytarib o'taman. Toshkent shahri Yunusobod Zenitda joylashgan 6 sotli uchastka. Uyning narxi esa 480 ming dollar, barcha mebel texnikalari sotiladi. Bu yer dam olish zonasi, ya'ni bolalar uchun qilingan, televizor, internet hammasi hisob-kitob qilingan. Uning ortida qizlar xonasi bor. Va qizlar xonasi. Mebel texnikalari hammasi shu yerda qoladi. O'rtada общий sanuzel. Chiqqanimizda koridor oxirida bo'ladi. Bu yerda esa mini zal, ya'ni yuqori qavatdagi zalimiz. Ya'ni bu mini zalni biz shunchaki aytamiz, lekin zalimiz juda ham katta. To'rga
6 yarımı təşkil etdi uzunasıya. İki de acayip kandil ilingen. Atraflarda gələgən çırağlarını kuruşumuza mümkün. Onun yanında balalar, yani oğul bala xanası. Allah da uzun sanzılık iki. Demek dostlar bugünkü korsatmak için bugün uçaskam şu idi. Yani bize videonun ahırda kuhnen korsat uçuşumuza gerek. Ne kadar pavzak biraz. Bu joyda kuhne joylaşken kuhnen korsiz buladı. Kuhnen mebeller. Ortada ostrof kılınken benim onu avukatlansa buladı. Yukarıda ise kendisine ornat koyuluyor. Bugünkü korsatmakçı bugün uçaskamız korsattık. Kaytar otan Toshkent şehri Yunusobod Zenit'te joylaşken 6 sotilik 3 uruvilik uyumuza 6 ta xonadan iborat, 4 ta sanuzlimiz bor, orqasida bog'i va letni kuxnamiz mavjud. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yana ekranda ko'rishga xayr.